Assalomu alaykum, olingan, sotilgan bozorni narx navosini yoritib boring aka degan obunachilarimiz. Mana bugun sizlar uchun Qo'qon mol bozorida olingan, sotilgan narx navolarni boshladik. Aka, nechi pul deyapsiz? Nechi pul bo'ldi? 10 bo'ldi aka. 10 million so'm, baraka bo'pti. 10 million so'mga. Tog'a, nechi pul bo'ldi? Bo'lmadi, ha? Hali bo'lmadi. Tog'a, nechi pul bo'ldi? 9,5 million so'mga, baraka bo'ldi. Ketdi. 9,5. Ketdi navbatdagilar. Tog'a, nechi pul bo'ldi? Qancha bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? 51. Nechi pul bo'ldi aka? 60. 6 million so'mga ketdi. Buqacha 6 million so'mga buqacha. Nechi pul bo'ldi? Ikkitasi 26. Ikkitasi 26. Jupi 26 million so'mga, baraka bo'pti mana. Aka, nechi pul bo'ldi? 15 million bo'ldi. 15 million, jupi 15 million so'm. Buqacha bo'ylari 90-85 atrofida. Kuzatishda davom etamiz. Navbatdagilar chiqquncha ozgina videoni uzib turamiz. Tog'a, nechi pul bo'ldi? 14. 14 million so'mga baraka bo'pti. 14 million so'm. Nechi pul bo'ldi? Hamma maqtovda sotmadim. Yaxshi bor ekan. Gap yo'q. Nechi pul bo'ldi? Ketdi, eshitmay qoldilar unisini. Nechi pul bo'ldi? 12,5. Bunisi orqasi 13,5, 12,5. Ikkalasi ham 12,5 dan bo'pti. Tog'a, nechi pul bo'ldi? 3,5. 3,5 dan. Da jupini 3,5 deyishdimi? Tez o'tib qolishdi. Akalar, bir donadan like bosib qo'yinglar. Videoni qizg'in joyga kelyapmiz. Olingan, sotilganlar ko'p chiqishni boshladi, xudo xolasa. Videoni bu yog'iga uzmaymiz. Nechi pul bo'ldi? Shopirmisiz, shopir ekanlar. Ketdi, semental chiqyapti. Nechi pul bo'ldi? Qancha bo'ldi? 23. 23 million. Barakasini bersin. 23 million so'm. Ketdi. Aka, qancha bo'ldi? 16 million so'm. Barakasini bersin. 16 million so'm. Ketdi. Yangi o'g'onachilar kirib ham kelyapti bozorga. Vaqt hali erta. Kirayotganlar ham bor, chiqayotganlar ham bor bozorda. Barcha bozorlarni olingan, sotilganlarini kuzatib borish uchun akalar kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlarini so'raymiz. Kommentariyada bu bozor arzon yoki qimmat bo'layotganini yozib qoldirsanglar xursand bo'lamiz. Qo'chqorlar. Nechi pul bo'ldi? 3,5. 3,5. Nechi pul bo'ldi bunisi? 3,5. Ha, 3,5 danmi hammasi? Aka, buqa nechi pul bo'ldi? 15,5 million so'm olasiz. 15,5 million so'mga baraka. Barakasini bersin. Navbatdagisi. Tog'a, qo'chqor nechi pul bo'ldi? Ha, hali sotilmabdi. Navbatdagisi. Nechi pul bo'ldi aka? 13 million so'm. Ketdi. Ot nechi pul bo'ldi ot? Sotmadim. Ha, 22 million so'm deyishyapti turadi mana shu ot. Ish ketyapti ekan. Aka, nechi pul bo'ldi? 11 million so'mga buqacha. Ketdi. Navbatdagilar qo'chqorlar. Aka, nechi pul bo'ldi? Jupi 85. Oho, rosa semirgan ekan o'zi ham. Jupi 85 bo'pti. Navbatdagilar. Nechi pul bo'ldi? 13,5. Barakasini bersin. 13,5 million so'm. Navbatdagilar. Aka, nechi puldan bo'ldi? 18 bir 2 ucuk. Jupi 18 million 100 ming so'm. Sho'x novvozchalar ekan hozir.